Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana prinsipimizni ham sotdik. Xorazm viloyati Hazorasp tumani Aloqalikul mahallasina berdik qo'shnimizga. Mana. Xudo xolasa ertaga taqib yana обзор ini chiqarib beraman. Buning размер i 250 ga 150. Борт отцинковый, пол i 1.8 kalin list bo'ladi. Kobalt balon, kobalt ступица qo'yganmiz, traktorning pritsepini risoldan qo'yganmiz. Mana борт i 40 santimetr, reshotkasi 70, пол dan 1.10. Taglariga пружина ham qo'yib ber, yuk bosaman dedilar. Mana baquvvat qilib 2 tonnagacha ko'taradigan qilib, xudo xolasa qilib berdik. Mana risollari ham baquvvat, juda baquvvat qilib yasab berdik. Mana bemalol yuk ko'taradigan qilib, mana bu yerda dokumentlar bilan qilib berdik. Mana 1 tonna 600lik qalin zamoklari bilan qilib berdik, tok montajlari, zanjirlari bilan qilib berdik. Mana ramalari shu yillar juda baquvvat qilib yasab berdik. Mana ertaga xudo xolasa yana bitta videosini chiqarib yuboraman. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol mana shu telefon nomerlariga murojaat qilishlari mumkin. Like bosgan insonlarning qo'li dard ko'rmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.